أيامي وسهري في ليلي، تسريحة شعري مشاعري، صوتها ما كانت بتنيمني تغنيلي ويايا، وفي قلبي دي ساكنة معايا. Xizmat vazifalariga sidqidildan yondashib, yomg'irli ob-havo sharoitida yuksak kasb mahoratini namoyon etib, hissasini qo'shganligi uchun mukofotlansin. A'lo xizmatlari uchun ko'krak nishoni bilan katta serjant Rustamov Daniyorbek Ulug'bek uli. Tabriklaymiz. على عينها. O'zbekiston Respublikasiga sadoqat bilan xizmat qiladi. A'lo xizmatlar ko'krak nishoni bilan taqdirlandim. Toshkent viloyatiga qaratilgan ichki ishlar organlari xodimlari barchamizga berilgan e'tibor, ishonch, man bilan birga xizmat olib borgan, ijtimoiy tarmoqqa chiqmay qolgan xodimlar ham bor edi. Qolgan hamma barcha xodimlar o'sha kuni.